Brendlar salonidan zakaz qilingan mahsulotlarimiz, zakazlarimiz yetib keldi. Mana parnoyi. Ko'ramiz endi nima bor ekan. Tadam. Mana mahsulotlarimiz klientlarimiz uchun zakaz qilgan. Faqat buni men o'g'lim uchun olganman. Kalsiy, vitaminli kalsiy. Bu bilan alfa-lipoviy. Bu bilan alfa-lipoviy углеводный контроль va alfa-lipoviy kislota, bu ham qandli diabeti bor mijozimizni, hamkorimizni zakazi. Ритм здоровья. Ритм здоровья ham bitta mijozimizning zakazi. Ofisimizda xabarlaringiz bor. Seminar bo'ldi, prezentatsiya. O'sha prezentatsiyada foydalangan mahsulotlarimni отзывida qatnashib shu choyni yutib oldim. Protein ham mijozimizning zakazi. Bu protein shokolad biskviti protein 16 ta porsiya, tarkibida juda ko'p oqsillar mavjud. Fitness bilan shug'ullanadigan va semirmoqchi bo'lgan mijozimiz uchun mahsulot. Eng qiziq joyga keldik. Mana shu mahsulotlarni hammasini uchun shu ikki mahsulot menga 150 mingga keldi. Navamin 170 ming turadi, Ritm здоровья 220 ming turadi. Shuni men ikkalasini 150 mingga oldim. Shuncha mahsulotlarni zakaz qilganim uchun. Mahsulotlar hammasi mijozlarimiz uchun.